Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Do'stlar, mana hozir stol stulimiz Marg'izor degan joyga ketyapti. Lola gullik, trubalari qalin, краска si o'chmaydigan 0,9 trubada ishonchli. Xo'p, mana hozir bularni narxiga keladigan bo'lsak, har xil bir o'sha sal trubasi qalin, yaxshi variantlari bo'lgani uchun bu 780 ming so'm mana shunaqa chiqyapti sexdan. Oltitalik, materiallari yaxshi, мочалка lari 1,5lik, краска si o'chmaydigan порошковый краска, серый цвет dagi заказ bo'lgani uchun mana shunaqa qilib hozir qilib beryapmiz. Xo'p, manzilimiz Namangan viloyati, Pop tumani, G'urumsaroy qishlog'i. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 94 680 38 77. Bemalol telefon qilaverasizlar. Har xil bundan boshqa xillari ham ko'p. Xohlaganliklaringdan qilib beraveramiz. И bilanchalar ham. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga katta rahmat, qo'llab-quvvatlab turinglar.